fuqarolarimiz elektron davlat xizmatlaridan foydalanishda elektron raqamli imzo eng asosiy vosita hisoblanadi shunga ko'ra fuqarolarimiz elektron raqamli imzoni onlayn ya'ni davlat xizmatlari markaziga bormasdan turib qanday tartibda foydalana olishlari mumkin bunda e imzo uz platformasiga <laughs> kirgan holatda fuqarolarimiz tegishli yuridik yoki jismoniy shaxs kategoriyasini <laughs> tanlaydi jismoniy shaxs kategoriyasini <laughs> tanlagandan so'ng fuqarolarimiz o'zining shaxsiy' fuqarolarimiz soliq to'lovchining identifikatsiya raqamini kiritadilar va tegishli so'rovnomani to'ldiradi so'rovnoma to'ldirilgandan so'ng so'rovnomaga o'zlarining pasporti bilan tushgan rasmlar ya'ni selfi shaklida tushirilgan rasmini ilova qiladi va tegishli to'lovni amalga oshiradi bunda elektron raqamli imzoni olish uchun bazaviy hisoblash miqdorining yetti foiz miqdorida to'lov undiriladi to'lov ko'rib chiqilgandan so'ng so'rovnoma davlat xizmatlari markazlariga avtomatik tarzda yuboriladi va markazlar belgilangan tartibda so'rovnomani ko'rib chiqadi elektron raqamli imzo berish to'g'risida arizani qanoatlntirish to'g'risida qaror qabul qilgan taqdirda fuqaroning tegishli telefon raqamiga elektron raqamli imzoning parolini yuboradi va e imzo uz saytidan fuqarolarimiz tegishli elektron imzoning sertifikatini yuklab olishlari mumkin